Andijon shahrining Boston mahallasida joylashgan doktor Jalilov klinikasiga har kuni bolasini uzoq-uzoqlardan olib kelgan, ko'zlari yuzlaridan besaranjomligi ko'rinib turgan, lekin umidi o'lmagan ko'plab onalarni ko'rasiz. Doktor Jalilov klinikasida bosh miyaning tuzilmali muammolari, kistalari, chandiqlari, mikrotsefaliya, gidrotsefaliya kasalliklari, bosh miyaning insultdan keyingi buzilishlari, insult profilaktikasi va insult oldi asoratlari, shuningdek, qandli diabet kasalliklari, uning bosh miya va organlarga keltirayotgan asoratlari, jigar sirrozi va sirroz oldi kasalliklari sifatli davolanadi hamda tejamkor turmush tarzi orqali o'z laboratoriyalarida ishlab chiqarilgan litsenziyalangan shifobaxsh dorilar orqali barcha kasalliklarga muolajalar olib boriladi. Manzil Andijon shahri Boston dahasi eski g'ishtxona bekati. Mo'ljal Registon choyxonasi. Telefonlar 99 kodi bilan 325 17 80, 93 kodi bilan 780 50 97, 99 kodi bilan 325 24 50, 93 kodi bilan 415 60 42, 94 kodi bilan 564 96 01. Doktor Jalilov klinikasiga marhamat qiling. 17 aprel 2023 yil sog'lom turmush klinikamiz doktor Jalilovning qabuliga navbatdagi bemorlarimiz bizni klinikaga davolanishga kelishgan. Bularda mana gapirish, nutq va harakatlanish markazida atrofiya bo'lgan. Mana bu yerda mana oqarib turganini ko'rishingiz mumkin. Mana shu yerlarda atrofiya bo'lgan. Mana hozir bular 7 kundan beri davolanishadi. Bugun 8-chi kun. Juda ham yaxshi, juda ham o'zgarishlar katta. 8 kunda bu bemorimiz yotgan holatda kelgandi. Hozir mana emaklab, yurg'ista, turg'ista yuryapti. Sekin yuryapti, yaxshi chaqqonlashdi. O'tiryapti ham mana o'zi erkin. Avval faqat yotardi. Yaxshi 8 kunda natijasi yaxshi. Qonuqdik hamma narsadan. Oldin qanaqa holatda keluvdinglar? Avval faqat yotardi, dumalardi-da, lekin o'tirmasdi, yemaklamasdi. Endi yaxshi o'ynamasdi, yaxshilar. Endi hamma narsaga tushunib, o'yin qaroq bo'lib qoldi. Charchadimi-da, tez? Tez charchab, nima janjal qilardi, aytganimni qilmay. Keyin hozir o'zi o'ynashga qiziqib, durdir deyapti. Qani bir turg'izib ko'raylik. Avval Toshkentga borgan, Sampida davolangan, 5 marta bor. Bir ichida hech qanday nima gapga tushundi faqat. Harakatida nima o'zgarish bo'lmadi. Qani yurib ko'rsak, ko'rsatasan, tilga chiqasan. Oyoqlari qanaqa oldin orqaga bo'lardi faqat. Orqaga ketganmidi? Juft bo'lib qolar ikki bo'lib. Hozir tortishlar ham kelmagan. Yaxshi hozir. E'tibor qaratishlari yaxshi. Birinchi kelishimizga natijasi o'zimizni qoniqtirdi, yaxshi. Bizning klinikamizni qayerdan eshitib yoki kim maslahat bergandi? YouTube'dan ko'rgandik, bitta tanishimiz aytganki, YouTube'da aniqlab ko'rib, ishonib kelganmiz. Kelishlari qanaqa edi? İç gelişi şu bir günde bir mertte normali keler. Hazır hem yakışı. İştahalları yakışı. İştahası şu yürge kebem yakışılardı evvel giden. Hazır yapırışları çi? Yapırışları indi kupe yaptı. Evvel kemrak yapırardı. Fakat çıkırardı. Hazır yakışı. 8 günde içi de neticeden kan öptü. Bizni kuzatib turgan hurmatli obunachilar, Xudo berdi bemorimizga Allohdan shifo so'rashlarini tilab qolamiz. Tezroq tuzalib, tengdoshlarining qatoriga yetib olsin. Кто видит данный наш видеоролик, пожелайте хороших пожеланий в комментариях, чтобы наш пациент Худо берді скорее выздоровился. Вспоминаем, что у него это атрофия зрительного и двигательного центра есть за 8 дней. В нашей клинике он уже стал ходить, сидеть, и внимательный центр уже хорошо развивается, внимание обращает, говорит. Вот он стал говорить. Спастика у него очень была сильная, да, крест. Ноги были как крест. Сейчас вот выпрямились. Спастика уже уходит.
Ana yurup qolgan. Alloh shifosini bersin. Rahmat opa, sog' bo'ling. Xudo xolasa bundan yaxshi natijalar hali oldinda. Rahmat sizga. Xayr qiling. Xayr, xayr, xayr.